Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga Tesla Model 3 avtomobilining standart range versiyasini havola etamiz. Bu avtomobil to'liq elektr quvvatida harakatlanib, akkumulyator quvvat zaxirasi 491 km'ni tashkil etadi. Ya'ni avtomobil to'liq zaryad bilan 491 km'gacha masofa bosib o'ta oladi. Avtomobil orqa privod, ya'ni avtomobilni orqa g'ildiraklar harakatga keltiradi va 0 dan 100 km/soatgacha 601 sekundda tezlanadi. Ichki qismi to'liq qora charm bilan jihozlangan, o'rindiqlarimiz elektroprivodda, eslab qolish hamda isitish funksiyasiga ega, rul ham isitish funksiyalariga ega. Ko'rib turganimizdek, avtomobilda rul hamda 15 dyumli markaziy monitordan boshqa qo'shimcha moslamalar yo'q va avtomobilning barcha sozlamalari aynan shu monitor orqali boshqariladi. Mana orqa qism va avtomobilni tomi to'liq oynali panorama. Undan tashqari yana juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalarga ega avtomobil. Bu avtomobil haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchalarni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.